uzoq kutilgan videoni bugun olishga qaror qildik. 8150 ta balon qo'ydim dedik. Nech pulga tushdi shu narsa? Bu aka hozirgi kunda yana qanaqa balonlar qo'yish mumkin? Yana qanaqa xizmatlarimiz bor? Ko'p uchraydigani, mana misol uchun chakmanda ham, favda ham, boshqasida ham ko'pchilik uchraydigan muammosi nima? Nima muammo bilan kelishadi? Agar gaz qo'yganimizdan keyin salarkadan yomon bo'lsa, agar pullarni qaytarib beramiz. Bo'ldi. Akalarimiz ishlashini ham bitta ko'ramiz. Assalomu alaykum, hurmatli China Motors kompaniyasining kuzatuvchilari va obunachilari. Uzoq kutilgan videoni bugun olishga qaror qildik. Ya'ni bugun servis xizmati haqida bo'ladi. China Motors kompaniyasini o'zini bilasizlar, servis xizmati bor. Bu servis xizmatimizga gaz qo'yib berish va undan tashqari moy almashtirish deymiz, ham boshqa xizmatlar ham hammasi kiradi. Hozir aynan nima xizmatlarimiz bor, qanaqa garantiya beriladi, nimalar bo'ladi, hammasini hozir ustamiz o'zlaridan so'raymiz, ketdik. Hozir bitta ham mana qopda chakma texnikasi turgan ekan, hozir bunga ham adashmasam gaz o'rnatishyapti. Hozir o'zlaridan so'raymiz. Narzullo aka, assalomu alaykum. Narzullo aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Xizmatlar bilan charchamayapsizlar? Rahmat aka, xudoga shukr. Xo'p, bular akamiz Narzullo aka, China Motors kompaniyasini o'sha servis xizmatini ustalari. Xo'p, aka, mana shu servis haqida ozgina suhbatingizni olmoqchi edik. Xo'p. Birinchi savol shundan boshlaymiz. Servis xizmatimizga o'zi nimalar kiradi? China Motorsdan mashina xarid qilsangizlar, sol zadniy most, korobka, i motorga garantiya beriladi. Bir yil garantiya beriladi kompaniya tomonidan. Kompaniya tomonidan beriladi. Mana hozir bu mashinamizga gaz qo'yildi. O'zimiz hozir bu bunga chakma adashmasam 9 metrlik bu. 9 metrlik chakman furgonga gaz qo'ydinglar. Nechta gaz qo'ydinglar? Bunga ana 8 ta 150 talik gaz balon qo'yib berganmiz. Xudolasa hozir ishlarini bitirib qoldik. Ozgina ish qoldi. Hozir 20 minutda yo'q bu yerda zavod qilamiz xudolasa. Buni panshanba kuni ishini boshlaganmiz. Mana xudolasa yakshanba kuni obeddan keyin deganmiz. Obeddan keyinga o'zi mana mashinamiz tayyor. Mana ko'rishingiz mumkin. 8 ta 150 talik gaz balonimizni qo'yib berganmiz. Garantiyalari bilan 1 yilning ichida 50 ming kilometrgacha garantiya beramiz. Ha, hozir shunda garantiya yo 1 yilgacha yoki 50 ming kilometrgacha? 1 yilning ichida 50 ming kilometrgacha. 1 yilning ichida 50. Misol uchun 1 yil ichida 50 mingdan ko'p yurgan bo'lsa-chi? O'sha garantiyadan chiqqan bo'ladi, lekin o'sha mashinani farqi yo'q, ishini qilib beraveramiz. Lekin o'sha garantiyadan chiqadi. Garantiyadan chiqqan chiqdi degani misol ko'rib bermaymiz, yo'q nima emas. Ko'rib beraveramiz, farqi yo'q. Yo'q, bu alohida pullik tarif bo'ladi. Xo'p, tushunarli. Hozir qarang, gaz o'rnatilganda ko'pchilik so'rashadi. Bizani o'zimizning mana shu servisimizda gaz qo'ydirilsa, boyiga aytganingiz, motorga, korobkaga, mostga 1 yil garantiya beriladi. O'sha garantiyadan chiqadimi, chiqmaydimi? Chiqmaydi aka, xudolasa. Demak, u garantiya ham 1 yilligacha qoladi va gazni o'ziga ham 1 yil garantiya beriladi. Xuddi shunda. Keyin yana bitta plus tomoni, ana gaz qo'yganimizdan keyin moylarni qo'yib beramiz, hammasi ichida qilib. Har 10 mingda keladilar, moyni almashtiradilar, moy bilan filtrni pulini beradilar bizga. Xizmati polni bezplatni bo'ladi. Texoti, misol gazning nastroykasi bo'lsin, nima bo'lgan bo'lsa, klapan tortish bo'lsin, o'sha 50 ming kilometrni ichiga 1 yilda servis xizmati har 10 mingda keladilar, texot qilib moylarni almashtirib beramiz. Bu narsa uchun pul olmaymiz, o'sha servisimizni ichida bo'ladi. Servis ichiga kiradi. Xuddi shunday. Xo'p, qarang, endi hozir mana gaz qo'yib berish aytdingiz, moy almashtirishlarni aytdingiz. Undan tashqari, misol uchun yana qanaqa xizmatlarimiz bor? Ko'pda mashinalar bo'lishi mumkin, mikroavtobus, mana hozir mana M3, M4 jaklar bor, mikroavtobus, minivanlar bor yoki yengil mashinalar bo'lishi mumkin. Nima xizmatlarimiz bor? Bizda mana kolodka almashtirish, misol, deylik, motor remont, korobka remont, zadniy most remont, elektrik ishlari, hamma servis bor. Hamma servisi bor. Hammasi bor. Jaklarga bo'lsin, xot fav bo'lsin, xot chakman bo'lsin, hammasiga xadavoy qismidan boshlab turib, motor, yo'q, hamma komplekt usullar bor, hamma servislar bor. Xo'p, qana shu yerda qilinadi hammasi. Tushunarli. Hozir bu chakmanga gaz qo'ydingiz. Chakmanga gaz. Bundan boshqa yana qanaqa texnikalarga gaz qo'ygansiz? Chakman, fav, hovo, o'zimizdan qaysi mashinalar kelyapti, barchasiga gaz qo'yganmiz. Samosvali bor, misol. Boshqa-boshqa qaysi biri bilan ko'proq muammo bo'lgan?
Xudoga shukr. Shuning uchun bizda kommentariyalarda ko'p bo'ladi-da, gaz bilan muammo bo'yapti deyshadi. Ko'proq favlada aytishadi bu narsalarni. Endi u narsa bizga ham ko'p intervyu olganda shoferlarni o'zi bilan ham aytamiz, u qo'ygan ustiga ham bog'liq u narsa deymiz. Favga chakmanga umuman muammo bo'lgani yo'q, Xudoga shukr. Shu vaqtgacha 1 yildan oshdi uji. Boshqa 2 yilga boryapti. Chakman bizga kirib kelganiga hozircha chakmanlarga muammo bo'lgani yo'q. Favga bitta muammo bo'lgan tomoni, masalan, zavodskoy gilzaporshini hali kelmabdi gazniki, chakmanlarga kelgan. Chakmanlarga zavodskoy gilzaporshini bilan bir yo'la qo'yib beramiz. Ularga umuman muammo bo'lmaydi. Favlarga hali kelgani yo'q, shuni hisobiga ozgina, masalan, ba'zi shoferlar masalan hamma har xil yuk yuklaydi. Masalan, bu mashina 18 tonnaga rashitini qilib chiqarilgan. 18 tonnadan uji ko'p ortilsa, odamlar 40 tonnagacha yuklayapti-da. Keyin aytishyapti-ki, mashina unday, bunday deb gapirishyapti. Agar mashinada masalan 18 tonna 25 tonnagacha bemalol yukni bosib nima qilib yurishsa, mashina zo'r ishlab beradi. Xudo xolasa, Gilza Porsche'dan ham zakaz qilganmiz Favni. Favni Gilza Porsche'ni ham xudo xolasa Xitoydan kirib kelsa-ga ularga ham umuman muammo qolmaydi. Demak, ular ikkalasi bir-biriga tushmaydi, Fav bilan chakman. Yo'q, Fav bilan chakmanning bir zapchaslari bir-biriga tushmaydi. Hop, mana mana zapchaslari masalasida ham zapchaslari hammasi original. Xuddi shunday. Zapchaslardan ham muammo bo'lmaydi. Yo'q, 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 o'zimiz zakaz qilganmiz Xitoyga. Ko'p ko'p ehtiyot qismlari hozirgi kunda o'zimizda bor. China Motors'ni anaqasida. Ha, bu yerda hozir mana hurmatli obunachilar, servis sentrimizda hozir do'konni orqa tomonida buni hozir yana ko'rsatamiz. Yo'l yuzida zapchast do'konlarimiz ham bor. Hamma texnikalarning zapchastlari ham bor, yetarlicha. Mana gaz qo'yilish anaqasiga kelsak, mana ko'rishingiz mumkin aka, ramaga olib berganmiz. Ramaga palasa qilib, shpilkaga tortib berganmiz ko'p joylarda. Kuzovni o'ziga 3 ta lentaga eldirib berishadi. Bizda bunday emas. Sifat bizda qiymatdan ustun turadi hamma vaqt. Masalan, ko'rishingiz mumkin aka, ramalarni kak bo'lgan gaz balonlarni ramaga 3 talik ramaga qo'yganmiz, mustahkam qilib, trubkalarga ham yuvelirni qilib tortganmiz. E'tibor berishingiz mumkin. Zapravishni tomoni mana ikkala tomondan ham zapravka bo'ladigan qilib qo'yib berganmiz. Mana zapravkaga kirganda mashinani aylantirib qo'yib, bunaqa muammo bo'lmaydi, xudo xolasa. Bunda hozir qarang, mana o'zini salarka baki qolgan. Salarka bakini qoldirib berdi, endi olib tashlashadi. Bunda endi hozir salarka turganda qanaqa ishlaydi bu? 70 30 ishlayaptimi, qanaqa? Yo, hozir bu 100% gazga o'tkazildi. Endi akamiz aytdilar, mana bu bak kerak bo'lib qolsa agar salarka, masalan, chetga chiqsam agar arzon salarka bo'lsa agar qo'yaman deb. Bakni qoldirib bering deyishdi. Ha, demak, misol uchun gaz bo'lmaydigan holatda yoki kamayib ozgina tortilib qoladigan holatlar bo'lsa ham, demak, bemalol salarkaga o'tkazib yursalar ham bo'ladi. Kesalar, masalan, gaz to'xtab qolgan taqdirda, xudo xolasa, o'sha gazlar kirib kelishni boshladi bizga Rossiyadan. Gazlar xudo xolasa bu yo'q muammo bo'lmaydi qishda. O'tgan yil bir muammo bo'ldi, bu yil xudo xolasa muammo bo'lmaydi. Mabodo xudo ko'rsatmasin muammo bo'lgan taqdirda keladilar, bir kunlik ishi bor aka, qaytarib peredelka ishlari bor ozgina, peredelka qilib salarkaga o'tkazib beramiz. U muammo yo'q, qo'rqib qoladigan joy yo'q. Masalan, gaz qo'ysamki, ertaga salarka bo'lmay, gaz bo'lmay qolsa, keyin nima qilaman degan savollarga xudo xolasa qo'yib beramiz. Mana qaytib keladilar, agar gaz bo'lmay qolganda bir kunlik ishi bor. Maksimum unga salarkaga o'tkazib nima qilamiz? Salarkaga o'tkazib beramiz. Keyin mana bu narsa haqida ham bitta ozgina tushuncha berib yuboring. Mana AdBlue degan narsasi bor, ko'rdim. Shuni vazifasi nima? I men ko'pchilikdan eshitdim, bu narsani o'chirtirib ham qo'yishar ekan. Endi gazga bu ishlamaydi. Salarkaga agar bilsangiz agar zaharli tutun ko'p chiqadi. Bular chakmanli Euro 5 motorda kelyapti. Euro 5 da ekologiyani havosini buzmaslik uchun AdBlue qo'yishgan bu o'sha zaharli gazlarni qaysidir o'zida qanaqadir mayda kamaytirib beradi. Bu o'z Euro standart bo'yicha bu narsa. Xuddi shunday, ha. Bu narsa Euro 5 da hammasida bor. Anaqani kamaytirib beradi, zaharli tutun chiqishini kamaytirib beradi. Motor qismiga keladigan bo'lsak, mana ko'rishingiz mumkin. Shofer akalarimiz bu narsani tushunadi. Motorni ham bitta ko'rsating-da. Yuvelirni qilib mana qo'yganmiz, switcha kabellari hammasi original bo'lgan. Mana bu yoq tomondan ko'rsatsak, masalan bu yoq tomondan keling, reduktorlarni ham ko'rsatib o'taylik. Endi hozir hamma joy nima? Yangi ko'chib kelganmiz bu yoqqa. Ustaxona bo'lgandan keyin endi baribir ish jarayonida. Aka, mana ko'rsatishingiz mumkin bu yoqlarni. Reduktorlarimiz Koreyadan spetsialni zakazga keltirtiramiz. Bozorda yo'q bu narsa, faqat zakazga keladi. Koreyski CGS reduktor bo'ladi.
ikkita shundan qo'yib berganmiz. Mana bu yo'llarni ko'rishingiz mumkin. Moy hamma narsani ichiga qilib, tayyor qilib qo'yib berganmiz, xudo xolasa. Hozir mashinani zavod qilamiz, zavod bo'lgandan keyin bir bitta ishlatib ko'ramiz. Ha, ishlatib ko'rsatib beramiz. Mana bu yoqqa olib kelishingiz mumkin. Bu yoqqa ham qishda gazlar ko'p muzlashi, zapravkalar tomonidan suvlik anaqa kiradi, musor kiradi. O'shani hisobiga muzlab qoladi. O'sha muzlamasligi uchun pavukda qo'yib berganmiz. Mana ko'rishingiz mumkin, har bitta gaz balonga bittadan trubka boradi, ikkitadan trubka boradi. Bittasi muzlab qolgan taqdirda ikkinchisidan ketaveradi. Muammo qilib, mashina o'chib qolib, ha. Ana, nimaki bu yerga pavuk qo'yganmiz, 8 ta trubka i hammasiga adelna gaz balonga gaz ketadi. Tushunarli. Bir-biriga bog'lanib qolmagan. Mana reshotkalarni ham chiroyli qilib, как заводскойда qo'yib berganmiz, xudo xolasa. Bunda qarang, yana bitta narsa. Bu partiyalarda misol uchun usilidni bo'lmagan, o'zi zavodskoy ichi ham apshibga qilinmagan. Hozir endi yangi kelayotgan partiyada xudo xolasa zavodga o'zi zakaz berilgan, u narsadan xabaringiz bor, misol uchun usilidni qilingan, zavodskoy ichlari apshibga qilingan holatda va mana yo'llarda fortichkalari bor. Shunaqa holatda kelayotgan zavodskoy kameralari bilan birga. Misol uchun kimdir yana o'shunaqa narsa eski variantdagi bo'ladigan bo'lsa, qildirmoqchiman desa, o'shunaqa xizmatlar ham bormi bizada? O'zimizda yo'q, misol tanish ustalar bor, qilib berishadi. Aloqaga chiqsalar bor, aniq odamlar bor. Misol telefon qilsalar agar, yo'naltirib, nima qilib gaplashib, ana qilamiz. Keyin ko'pchilikni qiziqtiradigan bitta savol bor. 8 ta 150 talik gaz balon bilan necha kilometr masofa yurib beradi? Ha, mana eng qiziq savol, ko'p so'rashadi shu. Bu bilan xudo xolasa minimum 600 kilometr, maksimum 700 kilometrgacha yurib beradi. Bu endi yukka ham bog'liq. Ha, yukka ham bog'liq, keyin yo'lga ham bog'liq. Ba'zilar faqat perevallik yo'llarda yurishadi. Ularga minimum 600 kilometr yurib beradi. Dalni faqat to'g'ri yo'lda yuradigan anaqalarimiz bor. Yetadigan transport ko'proq bo'ladi. 750 kilometrgacha ham ba'zi klientlarimizga, mijozlarimizga yurib beryapti. Bunda endi hozir qarang, mana gaz qo'yilgan holatda, misol uchun perevallga chiqishlarda muammo bo'lmaydimi? Muammo bo'lmaydi, aka. Biz ana chakmanlarga gaz qo'yyapmiz. Agar ishonmasalar, agar Sararkada yurib kelsinlar. Bu narsaga javob beramiz, xudo xolasa garantiyasini ham beramiz. Sararkadan bir barobar yaxshi bo'ladi gazda. Demak, Sararkadan yaxshiroq bo'ladi. Yo'q, bo'lmaydi. Naborot bir barobar yaxshi bo'ladi. Perevallarga ham masalan 25 tonna yuk bilan bemalol 4-5-chi skorusda chiqib nima qilib ketadi. Salarkadan yaxshi bo'ladi, yurishi 100% unga kafolat beramiz. Bunga qarang, hozir 150 talik 8 ta qo'ydim dedingiz. Yana qanaqa balonlar qo'yish mumkin? Asosan bularga shu yaxshi tushadi, ko'p joyini ham olmaydi. Misol probeg ham yaxshi yetkazib beradi. Hammaga shu narsa nima bo'ladi? 7,5 metrligida 6 ta 150 talik qo'yamiz, 2 ta 120 talik qo'yamiz akkumulyator tomonga. Akkumulyator tomonga qo'yiladi. Xuddi shunda. Keyin ko'pchilikni qiziqtiradigan savol, xuddi aytganimdek, gazda misol yaxshi ishlamayapti, motor qizib qolyapti, forshin eriyapti, u yoq bu yoq savollarga donlasa kelsangizlar aka, mijozlarimizga qo'yib beramiz. Salarkada ishlab kelsinlar. Agar gaz qo'yganimizdan keyin salarkadan yomon bo'lsa agar, pullarni qaytarib beramiz. Bo'lgan rasxodlarni qoplab ham beramiz. 100% bu narsaga kafolat beramiz. Tushunarli aka. Hozir bunga o'sha 8 ta 150 talik balon qo'ydim dedingiz. Necha pulga tushdi shu narsa? Bu aka hozirgi kunda 7500 dollarga tushdi. 7500 dollarga tushdi. Hurmatli obunachilar, bu bugungi, ya'ni hozir mana shu videoni olish jarayonidagi bugungi kundagi narx. Endi buni sizlar qachon ko'rasizlar bilmadim. Narxlar o'zgarishi mumkin. Shuning uchun bizlar pastda telefon nomerlarini qoldiramiz. Servis xizmatimiznikini ham. Kimga agar gaz qo'yish kerak bo'lgan xizmatlar bo'lsa, bemalol Narzullo aka o'zlariga aloqaga chiqib murojaat qilsanglar ham bo'ladi. Xo'p, bundan tashqari aka, mana katta texnikalarni gaplashdik. Kichkina texnikalarimiz, mana Jack, M3, M4larda ham bir xilda gaz so'rashadi. Ularga qanaqa gaz qo'yiladi? Ularga aka ko'pchilik hozir M3, M4larga 80% odam propanga o'tgan, nimaki propan. Sifatli o'z 95 benzinni o'rnini qoplab beryapti. Mana shu joyda yana bitta savol beraydi. Metan bilan propanning nima farqi bor? Men o'zim ham juda yaxshi tushunmayman shu narsani. Aka, metan suxoy bo'ladi-da. Propan jetki gaz bo'ladi. Suyuq gaz bo'ladi. Ha, suyuq gaz bo'ladi. U propanning oktani ham kuchli bo'ladi. Oktani ham baland bo'ladi, deydi. Ha. Oktani ham baland bo'ladi. O'shani hisobiga mashinaga propan yaxshi ishlab beradi. Keyin metan suxoy siqilgan gaz bo'ladi. Davleniya bilan bo'ladi. Davleniya bo'ladi albatta.
o'shani hisobiga ozgina metan propandan ozgina xavfliroq bo'ladi baribir. Xavfliroq ham xavfliroq emas, masalan, texnik ko'rikdan vaqt-vaqtida o'tib tursa agar hech qanaqa xavf yo'q bo'ladi. Qanchada o'tib turish kerak texnik ko'rikdan? Har 3 yilda. Har 3 yilda. Gaz balonni ispitlanya qilib, texnik ko'rikdan o'tkazib turish kerak. Hozir bu yerda tashqarida turganda bitta akamiz bilan ham gaplashdik. U o'zi o'sha Nexia'ga qo'ydirgan ekanlar, u bir ismdan ham chiqib ketgan edi, ko'rib qoldim, yonida shishka ham bo'lib qoldi dedilar-da, 10 yilmi, 12 yil bo'lgan ekan unga. Ispitlanya qilinmagan o'sha. Ha, endi ispitlanya o'tkazilmagan dedi. Qilmasangiz agar o'zingizni xavfsizligingizga nima qilgan bo'lasiz. Albatta. Vaqt-vaqtida ispitlanyadan ko'rikdan o'tkazib turilsa, xudo xolasa, hech qanaqa apasiz yo'q bo'ladi. Tushunarli. Demak, hozir bizadan tashqari o'z umuman boshqalar kelsa ham bemalol ularga ham xizmat ko'rsataverasizlar. Eminnam misol uchun China Motors'dan olingan bo'lishi shart emas. Aha, farqi yo'q. Ko'chadan ham mijozlarimiz kelsa, ko'chadan mijozlik keladigan bo'lsa, chiroyli qilib, qo'yib garantiyasi bilan, mana bu mashinamizga ham motorlariga zavodskoy gaz porshinlar bilan qo'yib, chiroyli qilib, motorlari pashti bir so'pda zavodskoy gaz motorday bo'ldi bu kishiga. Peredelka ishlari ham yuvelirni bo'ldi, xudo xolasa, hozir zavod qilamiz. Bo'ldi, akalarimiz ishlashini ham bitta ko'ramiz. Bo'ldi, bo'ldi. Yoqib ko'rsanglar. Xo'p, hozir gaz zapravka qilib, bitta ishlatib, nima qilib ko'rsatib beramiz. Hurmatli obunachilar, hozir endi mana shu texnikani egasi bo'lgan Elyor akani o'zlaridan ham suhbatlarni olamiz. Assalomu alaykum Elyor aka. Charchamaysiz. Charchamayapsizmi? Elyor aka, qarang, bu texnikani China Motors'dan sotib olgansiz, to'g'rimi? To'g'ri. Qarang aka, buni hozir gaz qo'ydirishga olib keldingiz. Aha. Nimaga aynan misol uchun o'zimiz servis sentrda qo'ydiryapsiz, boshqa joyda emas? Garantiya degani uchun shu yerga qo'ydirdik. Garantiya bo'lgani uchun, misol uchun hozir ustamiz o'zlari bilan ham gaplashdik, o'zlari ham aytdilar bu narsani. Misol uchun o'zini texnikani o'ziga 1 yil garantiya beriladigan bo'lsa, agar o'zimizda gaz qo'ydiradigan bo'lsangiz, o'sha 1 yillik garantiyasi buzilmaydi. Shunday. Bu narsa sizga olayotganingizda ham tushuntirilgan-a, adashmasam. Misol uchun boshqa joyda qo'ydiradigan bo'lsangiz gazni, u o'zini 1 yillik garantiyasi buziladi. Chunki misol uchun boshqa usta u qanaqa qo'yadi, u narsani biz bilmaymiz. O'zimizda qo'ydirilganligi uchun garantiyasini ham boshqasini ham o'zligi berishadi. Xo'p, buni qancha bo'ldi tashab ketganingizga bu mashinani? Qanchada qo'yib beramiz deyishdi-yu, qanchada ishingiz bitdi? Bugun 3-chi kunmi? 3-chi kun. Demak, qanchada bitirib beramiz deyishgan sizga? 3 kun, 4 kun uzoqi deyibdi. Uzoqi 3 kun, 4 kun deyishgan, bugun mana 3-chi kun уже ishingiz bitdi. Hozir o'zlaridan ham so'radik, qo'yib ustunovka qilib oldim dedilar, endi bitta gaz qo'yib turib, tekshirib ko'ramiz dedilar. Xo'p, nima ishlar qildirdingiz gazdan tashqari bunga? Gazdan shu ustunovka qo'yildi. Aha. Gaz ustunovka bo'ldi, boshqa. Faqat gazni o'zi? Ha. Tushunarli aka. Xo'p, bunda olishingizdan maqsad nimada, misol uchun nima maqsadda foydalanmoqchisiz? Viloyatda misol uchun qatnab yuk tashishganmi yoki biror bir xo'jalik islohot xo'jalik mahsulotlari tashish, sabzi. Nimalar tashiysiz ko'proq? Asosiy sabzida. Asosiy sabzi. Xo'p, bundan oldin ham mana misol uchun nimadir texnika haydaganmisiz? Boya bir gaplashganingizdek, Rossiyada haydaganman texnika bizni. Shu o'zimizda haydaganman, 2014 Samosval haydaganman. Samosval. Chakman, chakmanniki. U qanaqa edi? Yaxshi edi u. Yaxshimidi? Muammo bo'lganmi chakman bilan? Yo'q, umuman muammo bo'lmagan. U qanaqa, u ham gazda bo'lganmi? Yo'q, u salar ishlaydi. Salarkada bo'lgan, muammo bo'lmagan lekin. Muammo yo'q. Xo'p, ko'pchilik buni aytishadi, misol uchun Xitoy texnikasi muammosi bo'ladi, baribir yarim yilda yoki 1 yilda Musurga chiqib ketyapti deyishadi-da. Mana o'zingiz chakman haydagan ekansiz, oldin Samosvalni. Unda qanaqa edi? Necha yil haydagansiz uni? 2 yil haydaganman. 2 yil haydagansiz chakmanni. Hech qanaqa muammo bo'lmagan. Yo'q. Tushunarli aka. Hurmatli obunachilar, mana hozir gaz ustunovkalari ham hammasi tugadi. Hozir ishlatib ham ko'rdinglar. Ha, xudo xolasa mana mashinaga gaz o'tkazib, lexkovoy mashinadan mashinani zavod qildik. Mana mashinani ishlashlari bemalol ko'rsatishingiz mumkin. Mashina tiniq ishlayapti. Mana shu 100% gazda ishlayapti hozir aka. Hozir mashina arkadka bo'lyapti, arkadka jarayoni. Shofir akamiz. Aka, keling. Keling bu yoqqa. Aka, yaxshimisiz? Yaxshi. Qanday mashinani ishlashlari aka? O'zingizni
fikrinizni bir bildiring aka, gaz servis haqida, China Motors haqida, servis haqida aka. Yaxshi, gapirmagan. Salar kelgan nisbatan ovozi ham ovozi yo'q. Tiniq ishlash. Nechi kun deb nechi kunga bitirib berishdim masalan? 3 gün buldum ama bugün 3. günde artık bu geldi. Payşamba, boşladık işini haka, cuma günü, çorşamba günü, taştı keçik bak, abetten keyin kırdı haka. Payşamba günü boşladık, cuma, şamba, yakşamba. Payşamba, cuma, şamba. Şuna kalıyor. Yakşamba bana abetten keyin gidiyendik haka, sizlere, moşunayız, tayyorku da olasa. İşleşler akan da haka. Yaşı ya. Siz şoförsüz ne çiğliyik haka, tacribeyiz bu, salarkalik moşunlarım köpeği de gansız haka. Tınık işler, tınık ile yazdı. Hoganlığa tavsiye kılarsın mı? Tavsiye kılarmız mı? İşler tıklı. Hoca olasın, bana akamız. Aka, yakışık günler izgeminin. Hoca olasın, aka. Bunu şimdi koyu etibotikallerde her 10 binde tekşir uygulayıp kiptirersiniz. O düşünün. 10 binde. Her 10 binde tekşir uygulayıp kiptirersiniz. Nazım Okan buzlar ettiler. Moyları geçip, başka nesneler geçip, her nasıl travet yapılıp, moylarını almıştırıp, buzları tekşirip. Ha, texnik ko'rikdan o'tkazib, chiroyli qilib beramiz aka. Xudo xolasa. Yo'q, bo'ldi. Zapravka qilamiz mashinani. Utechkalarni tekshirib, xudo xolasa dokumentlarni beramiz, akamiz ketadilar. Qashqadaryoga, xudo xolasa. Qashqadaryoga. Bu hozir Nazirlarga shu paytgacha qo'ygan gazlaringizdan, mana misol uchun realni bo'lsin-da. Misol uchun yolg'on aralashtirib yoki boshqa narsa qilmaymiz. Nechtasi muammo bilan kelgan? Muammo bilan aka, baribir ish bor joyda kamchilik bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi aka. Muammolik aka 2ta, 3ta aka. Shuncha ishlagan bo'lsa-yaga, 2ta, 3tasi muammolik bo'lgan aka. Masalan, u ham aytayapman-ku, hamma har xil yuk o'rtada aka. Masalan, shunga 25 tonnadan ko'p yuk ortmasdan, chiroyli qilib, vaqt-vaqtida moy suviga qarab yursalar, nagruzka bermasdan. Mashina aka umuman klapını vakti geldi, klapını torturadılar. Su moyu da harap yuradılar, böldü aka, moşuna işlem yürü uğradı, hiç ne yapamayız. Bazıda biz aka, 40 tonla geçeyip yaşardık. Biz körü götürüp usta aka, şuna sana içi de yürüyoruz. Aka moşuna aka, nagir uska böyledi. Şimdi şuna aka moşuna la, ki muamma çıkarıp geldi. Garantinin içini taklap veremez. Lekin barbar aka, o moşunanın uğru aka, ne yapamayız. Nagir uskaya koladı. Motor misal, 2000 hizmet kılı veredi gen motor. 1000 xizmat qilib beradi. Shu joyda mana shu narsani ham aytib o'tish kerak. Hurmatli kuzatuvchilar, haydovchilar ko'p bir xil norozi bo'ladiganlar, misol uchun Xitoy texnikasi baribir musor deyshadi-ku. O'zini belgilangani, misol uchun 18 tonna bo'lsa, tushunamiz, baribir bizda 18 tonna ortilmaydi. 20, 25 ham ortishadi. 25 gacha misol uchun norma deymiz. Agar undan o'tib ketsa, boy aytganingizdek 30, 40 bo'lib ketadigan bo'lsa, endi u narsa misol uchun menimcha servisdan ham chiqib ketib, u baribir shoferni o'ziga bo'ladi-da, ayb u narsa. Yo'q. O'zlari nima qilib bo'ladilar-da, ovora bo'ladilar-da birozsa. Tushunyapsizmi? Endi qarang mana hozir ovora bo'ladi. Misol uchun mayli China Motors'dan olinmagan bo'lsa ham boshqa umuman doimiy keladigan mijozlar bo'ladi-ku. Asosan nima muammolar bilan kelishadi? Ko'p uchraydigani, mana misol uchun chakmanda ham, favda ham, boshqasida ham ko'pchilik uchraydigan muammosi nima? Nima muammo bilan kelishadi? Muammo endi gazni qo'ygani bog'liq aka. Ba'zida keladi aka. Misol galovkasi yorilib qoladi aka. Galovka yorilib keladi. Ba'zilar keladi aka. Moy yaptı deb keladi aka. Qo'l savat qilib beramiz. Misol endi yurganiga bog'liqda, yurgan masofasiga bog'liq. Bir klubdan oshgan ba'zilar uchun kelishadi. Ko'pincha kelishlari aka klapin tortishga kelishadi aka bizga. Asosan moy almashtirishga, klapin tortishga, keyin svichalar ketib qolgan bo'lsa, svichani almashtirib, gazni nastroyka qilib bering deb kelishadi. Asosan kelishlari ana shu klapin, nastroyka, shu svicha kabel almashtirishga kelishadi. O'sha klapinniki ko'proq sababi nimadan bo'ladi? O'sha peregruzdan bo'ladimi u ham baribir? Yo'q, u aka motor ishlayverdiki, u klapinlar qisilib boraveradi. Qisilib boraveradi. Har 30 mingda, har 40 mingda klapinni nastroyka qilib tortib, nima qilib? Demak, har 30 ming, 40 mingda klapinni 30 mingdan 40 minggacha klapinni tortib, nastroyka qilib berish kerak. Zajati bo'ladi motorniki. Tushunarli. Rahmat aka. Sizlarni ham ishdan qoldirmaylik. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Sog' bo'ling aka siz ham. Ishingizlarning rivojini bersin. Rahmat. Xohlasa yaxshiliklarda ko'rishaylik. Keyingi bir
Xudo xolisi 10 ming da kelganingizda unda yana bitta alohida fikringizni olamiz. 10 ming yurib ko'rdingiz. Endi mana shu gaz dozi bilan yurib ko'rdingiz. Nima muammo bo'ldimi, bo'lmadimi? Uni ham Xudo xolisi hali yana bitta suhbatingizni olamiz. Charchamay aka, salomat bo'linglar. Sog' bo'linglar.